Bismillah. Akalar barchaga assalomu alaykum. Bugun kuni barchaga xayrli bo'lsin do'stlar. Bugun biz Farg'ona viloyati Rishton tumanidamiz do'stlar. Bugungi chiqarilishga like bosmasangiz assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jonajon aka, sog' salomat. Xonadonlar, hammalari tinch. Portlatavorasiz-ku. Xudo xolasa aka, xudo xolasa. Xudo xolasa, Islomjon aka. Gerkules desa bo'ladimi? Gerkules aka. Gerkules. Haqiqiy ismi ham Gerkules, o'zi ham Gerkules aka, inshaalloh. Ana akalar. Bugungi chiqarilishga nechta ot bor do'stim? Aka, bugungi chiqarilishga 2 ot bor. Birinchisiga Gerkules. Oldi, orqa, ha-ha. Oldi, orqa. Oldi, orqa. Mashalloh. Xudo xolasa aka, bunisi birinchi nomerimiz Gerkules. Do'stim, buni qaynan topdingiz. Buni aka hali Qirg'izistonda ichyapti-yu, sandiqdan yashirib qo'yganimiz. Biz ham aka to'p keldik, izlab. Mashalloh. Otmisan ot ekan jonivor. Ot aka, ustularini qarang jonivorda aka, so'ri bor-ku, so'ri. Allohni shevarligi. Shu jonivor, ha. Aka, katta narsa va boshqacha bo'lar ekan, Islomjon aka. Ustida o'tirganda ham bo'lsa. Yo'q aka, bu boshqacha ekan bu aka. Nechi bor hozir? Ulug'bek. Bu aka 1.75. 1.75. O'lchab olishaveradi. Urovinga. Ha, urovinga o'lchab olishaveradi. Bexijolat. Shu tomonga yurg'izinchi do'st. Shu jonivor. Gerkules bir. Yo'q, yo'q, bostirinchi do'stim. Mana akalar. Jonivor. Qaytaraman Ulug'bek. Qaytaraman. Bunga hozir chopishga joy torliq qilib qoladi. Ha aka, buni keyin to'xtab ham qolgan narsada aka. To'xtab qolgan. Keyin aka, bu katta otda xavotiram bo'lasiz aka, bu tor ko'chalarda choptirgani. Qaytaring do'stim, qaytaring. Yoshi qanaqa bo'ldi? Akajon, yoshi 7 yashar. 7 ni yiyapti hozir. Yilga. Ha, hozir 7 ni yiyapti. Mana jigarlar. Mana jonivor, jonivor, jonivor. Tak, tak. Aka, oyoqlari, tan jon sog'ligi, chiqmat yo'qlaylik. Qaraman. Hamma yog'i bexijolat. Mana jigarlar. Top toza. Top toza aka oyoqlar. Qarozi qanaqa ulug'bek? Aka, bu shu Yevropalardan. Slaskalardan. Slaska. Ha. Ulog'i nima deymiz? Aka, ulog'ini to'g'risi, agar bu jasadga, shu otga aylanishga usti ot bo'lsa, aka, o'zingiz bilasiz, bu 5 pachkali narsa. Kirish chiqishiga javob beraman. Kirish chiqishiga. Sababi aka, o'tgan yili tushgan tepadan. Aka, uyurida yurgan bir katta odamni oti bo'lgan bu. O'tgan yili olib tushgan aka, oxirrog'ida 2 ta 3 ta ulog'da bu yerda bir akamiz solgan. Aka, kirib chiqishi bexijolat. Kirdi chiqdisi. Ha, garantiya. Lekin hali o'rgatib aka, aylanishda bir usti ot qilib qo'yilgan yo'q, to'g'risi. Bilasiz, borini boricha aytaman. Uloqqa tarbiyasi. Ha, uloqqa aka bitta polvon odam sovchini keltirib tarbiyasini qilib olsa aka, xudo xolasa qaynaganiga. Ha, aka, O'zbekistonda misol Samarqand, Toshkent 10 ta 15 ta 20 ta zo'r ot bo'lsa, o'shalar qatoriga xudo xolasa kiradi. Inshaalloh. Tarbiyasini qilib olsa kiradi aka, inshaalloh. Mana jigarlar. Tarbiyasi yo'q emas aka. Faqat ot aylantirishga usti otmas. Ulog'orga chiqgan. Ha, kirib chiqishiga men javob. Kirib chiqishiga. Yuragi to'qmi? Ha, aka. Nihoyatda. Oyog'i yengilmi Ulug'bek? Oyoqlari zo'r aka. Yeyish ichishga. Yeb ichishi, yuvoshligi, tan jon sog'ligi aka. Bariga kafolat. To'rtta oyog'ini sog'ligiga men javob. Ustini qara. Mana akalar. Jonivor to'ldirib qo'ysa tonnaga yetib qoladi-yu. Yetadi, yetadi aka. Do'stim buni Ulug'bek, jonivor qiynamanga chiqdi. Kinday qaynab qolsa aka, keyin eplash qiyin bo'lib qoladi-da, katta otdi. Buni endi rasmini to'ldirish kerak do'stim. To'ldirish kerak aka. Qopini keltirish kerak. Ha. Ustasini qo'liga tushsa xudo xolasa. Ha aka, jinday yemini berib, mehnatini qilib, saratondan chiqarib turib aka, bitta yaxshi qo'li qattiq polvon bir 2 oy, 3 oy shu ot bilan shug'ullansin. Bir butun narsa bo'ladi. Baraka top keladi. Ha, aka, maza qiladi inshaalloh. Qaytgan unaqa joylar. Yo'q, yo'q aka, bezib, qaytib, yo zadni yo oldini ko'tarimda g'iromchiligi bo'lsa ot meniki. Faqat aka, usta emas xolos. Ot aylantirishga usta otmas. Kirib chiqaveradi, bo'l. Borini boricha aytdi. Ha, aka. To'g'risini aytib sotgan yaxshi. Narxini gapiring, qizdirmang. Akajonim, buni yapti ochiq sharoitim ko'tarsa, to'ldirib turib shu mehnatini o'zim qilsam, o'zingiz bilasiz, boshqa narsa. Aka, mehnatini qadr, o'sha kimdir mehnat qiladi, mehnatini qadrlaymiz aka. 9.5 ming deymiz aka, kami bor. 9.500. 9.500 deymiz aka, kami bor. Mana jigarlar, Ulug'bekdan bugun chiqarilishi do'stlar. Birinchisiga Gerkules. Aka, orqa, oldi, oyoqlari, yeb ichishi, yuvoshligi bexijolat. Formaga so'z. Ha, aka. Mana jigarlarim.
9500 kam bo'ladi. 9.5 ming deymiz akajon, kami bor. Yeyish ichishga bariga kafolat beramiz. Ha, aka, tan jon sog'ligi, kirdi chiqdi. Kirish chiqishiga aka men kafolat. Kirmasa, chiqmasa aka vaziyati bor. Mana jigarlar. Lekin kirib chiqib turib-turib aka qolganini o'zlar o'rgatishadi. O'rtada yurish, hali ot yetalash, qolgan ishlarni o'zlari o'rgatishadi aka. Mana jigarlar. Ikkinchisiga shuni orqagami? Ha, ikkinchisiga aka orqaga ishlab yurgan usta otimiz bor aka. Chop yurgan. Ha, yakkaga ham zo'r. Ko'rsatamiz belgi. Ko'rsatamiz aka, hozir ko'rsatamiz. Ikkinchisiga o'tdik, birinchisiga. Gerkules yoshi 8 yoshar. 8 yosh aka, yoshi. Halolligi mana jigarlar 1.75. Ikkinchisiga o'tdik akalar. Yurg'izavrin Ulug'bek. Mashalloh. Ulug'bek. Rabbay. Orqaga yara beradi. Orqaga yaraydi gani. Ya xudo xolasi. Mana o'ziga o'zi ham ishlayveradi, Islomjon aka. O'zi boradimi? Ha, aka, o'zi boradimi? Borishi zo'r aka. Quloqlari zo'r o'zi. Xudo xolasi bu chop yurgan ot. Bu vodiyda chop yurgan otda aka. O'shaning uchun orqaga ishlatishgan. Aka, dalil bor. Ha, aka, syomkalari bor, marralari bor. Nasib bo'lsa, tashlab beraman, ulab qo'yamiz aka. Qiziqqa akalarimga. Ha, bo'lmasa aka, so'raganlarga ham tashlab beraveramiz. Qaysi polvonlar chopgan buni? Aka, buni Orif polvon chopgan, o'zimizdan Orif bor-ku. Bilgan tanigan so'rasa bo'lar ekan. Ha, Orifjondan bemalol so'rashaveradi aka. Mana jigarlar. Orif polvondan so'rasa bo'lar edi. Ha, bexijolat aka, telefon qilib Orifjondan. Yosh qanaqa bo'ldi o'zi? Yoshi 8 yashar. Yosh 8 yosh. 8 yosh. Yeb ichishlari, bari kafolatlari, hammasi bexijolat aka. Mana jigar. Oyoqlari aka. 160 boradi. 160 plus, 160 deyoraylik aka. Orqaga xudo xolasi 100% do'stim. Aka, orqasiga ishlashiga 100%. Gerkulesga yara beradi. Ha, aka. Eko uni bir joyga olgan odamga aka O'zbekiston bo'yicha dastlabki ham qilib beraveraman. Oxirida yaxshimi? Oxirida yuvosh aka. Yuvoshligi, ha, yeb ichishi ham yo'q o'zi. Polvon to'xtatib turibman, tuyoqlarni ko'rsatib qo'yadi. Mana akalar. Jonivor polvon ekan. Polvon narsa aka, to'ldirib qo'yganlar. Ha, yuvosh aka, yangi taqaladik, bugun taqaladik. Paroda qanaqa, Ulug'bek? Aka, parodasi 100% qorabayir deyapman men. O'zimizni mesni qorabayir. Ha, mesni qorabayirlardan aka. Mana akalar. Formasi joyida ekan. Ha, aka, butun narsa. Polvon narsa. Bu aka chopadigan joyga tushadimi? Tushadi. Yakka chopadigan Qashqadaryo, Samarqand tomonlar bor-ku aka. Surxondaryo. Boradi aka, 100% kafolat. Yaramasa o'sha gapimiz gap aka qaytarishaveradi. Qaynagan joyiga solishadi. Ha, telefon qilsa olib polvonni nomerlarini ham beramiz. Bo'lmasa tanishlar bo'lsa so'rab surishtirishaversin. Aka, otni vazirati bilan olindi. Islomjon aka. Yaramay qolsa mabodo. Vazirati bilan beriladi. Ha, men ham qaytaramanda aka. O'shaning uchun bexijolat. Mana jigarlarim. Nech pul aytamiz o'zi? Aka, buni narxini 3200 dollar deylik. Kami bor. Ha, kam bo'ladi. Kami bor. Yeyish, ichish. Yeb ichishi, tan sog'ligi, ulog'i aka, bexijolat. Mana jigarlarim. Bexijolat aka, xudo xolasa birovni kuydirmaymiz-u. Yuragi to'qim do'stim. Ha, aka, nihoyatda yuragi to'qim. Nihoyatda. Devor yangilamaylik polvon. Loyqib yurmaylik hozir aka uka. Mana akalar. Narxida kelishamiz xudo xolasa. Narxini aka tushirib kelishtirib beramiz. Mana jigarlarim. Bugungi chiqarilish Farg'ona viloyati Rishton tumanida akalar. Ulug'bekdan xudo xolasa birinchisiga kuchli Gerkules chiqdi do'stlar. Slaska balandligi 1.75. Akalarim ikkinchisiga xudo xolasa vodiy Toshkent Samarqand orqasiga yara beradigan kuchli ot. Xudo xolasa bu chop yurgan, Orif polvon chop yurgan deyishdi do'stlar. Kafolati bilan. 100% kafolati bilan. Barchaga omad do'stlar. Kelgusi videoda ko'rishguncha xayr.